bo'lgan oila, mana qadirdonim Shohruxxonni ayollari Asalga, Asal Shodiyevaga, yana bizani kelin Shoho akamizni ayollari o'sha oilaga nisbatan mani gaplarimdan foydalanib, aynan o'sha gapimni ushlab, aynan o'sha joyni kesib odamlarga tarqatayotgan bir bexosiyat, shu bilmayman, Alloh o'zi kechirsin, shu menimcha shu hojatda tug'ilgan bo'lsa kerak deyman-da, bunaqa insonlarni shunaqa bir farosati yo'q insonlar bo'ladimi? Mana shunaqa insonlar bir-biriga qadirdon insonlarga, qadirdon oila, do'sti, birodarlarga orasiga fitna solib, mana shunaqa bir o'zlarini bilmayman, qanaqa foyda olar ekan, yo bir qanaqadir foydasi bormi ekan bu narsani deb men hayronman. Men shokdaman prosta. Men yaqinda ko'rib qoldim bu narsani. Menga yetkazib, menga shunaqa ko'rsatdi. Men bunaqa gapirilmagan. O'zi aslida to'liq boshidan oxirigacha ko'rilsa, boshqacha gapirilgan. U yerda shunaqa bir gap bo'lganki, siz ijod borasida, ijodingizda, sizning partnyorlaringizga nisbatan sevgi bir hissi, ularga bo'lgan bir muhabbat bo'lganmi? Sevib qolganmisiz partnyorlaringizni degan bir savol berilgan. O'sha bilmayman. Uylangan odamga bunaqa savolni o'zi berish noto'g'ri edi. O'sha paytda mana mahmo bo'lib, o'sha joyida to'xtatishim kerak edi ekan. Bunaqa savollarni berish kerak emas. Qaysi bir didi yo'q inson bu narsani berdi. Uylangan odamga, oilali odamga bunaqa savol berilmaydi o'zi aslida. No, lekin o'sha berildi. Mayli endi asabda ana savolni nima deydi, fikrlab endi sal qo'polroq javob bergandirman. Lekin javobim shunaqa bo'lganki, endi meni eng taniqli bir kinolarimdan Poyga, Sevgi balki bu jannat bo'lgan. Poygada Asal bilan o'ynaganmiz. Onaganimning orzusi bor, u bilan ham Asal bilan o'ynaganmiz. O necha yil oldin shu institut paytimda yurgan paytimda. Yulduz bilan birga o'qiganmiz institutda. Men o'rtog'im bo'lgan dedim. Aynan Asalni endi biz o'rtoq emas degan, biz ham unaqa tanishmas edik. Shu ijod borasida partnyor edik xolos. O'sha bir qanaqadir bir g'alamis fikrlar bor insonlarni, g'alamis fikrli degan insonlar bordi. Mana shunaqa isqit fikrli degan insonlarni xayolini shundoq kesib, uzul kesil qilish uchun men shunaqa javob berganmanki, men u qizga nisbatan hech qaysi bir tuyg'ularimni bir qanaqadir bir simpatiyami, qanaqadir bir tuyg'u haqida o'ylash bo'ldi, yopildi bu tema deb mani fikrimdagi emas deb aytganman. Shu mana shu isqirtlarda noto'g'ri fikrlari bo'lib qoladi degan maqsadda men umuman bu insonga nisbatan qiziqsam, umuman xayolimda ham bo'lmagan narsa degan maqsadda gapirilgan bu gapni aylantirib, teskari qilib, hozirgi zamonga o'girib hozir men u inson meni xususimdamas degan gapni mendan juda ham xafa bo'ldi. Shohruxxon akamizni biz oldindan hurmat qilamiz, bir-birimizni hurmat qilamiz. Qayerda ko'rishmasak, bir-birimizni qadrdondek qabul qilamiz. Bilmadim. Menda shunaqa, akada bilmadim, lekin menda har doim qadrdon sifatida qabul qilaman. Va meni yaxshi biladigan insonlar meni yaqinlarim bo'ladi. Ano через кого-то eshitgan emas. O'sha meni yaqinlarim hammasi biladi. Men alhamdulillah musulmonman. Birovda ayoliga, nomahram ayolga ko'zimni qiri bilan ham qaramaganman. Kim qarasa, men o'shini ko'zini ham o'yib olaman, jonini ham sug'urib olaman. Qo'limdan keladi. Onasini emsin erkak kishimiz. Bu narsa misol uchun hamma erkaklarga xos narsa. O'shuning uchun o'shunaqa isqit fikrlaydigan odamlarga murojaatim. Bunaqa bir fitnalaringni yig'ishtirlaring. Baribir bir kun keladi, shu yetib boradi. O'sha biz yetib boramiz. O'sha sanga yoki oyog'imizdan yerdan chiqib qolasan, adash o'zing bilmagan holda. Yaxshi ish bo'lmaydi. Endi bir ikkita bir podozreniyalarim bor bu fitnani kim uyushtirganligini. Endi bilmadim. Vallohu alam gumon qilish gunoh. Lekin prosta nazamiyatga olib qo'ydim o'yin sonni. Mayli, rost shunaqa bir
ishiga nisbatan PR qilib, qanaqadir bir obro' e'tibor qilib, qaysidir oilani buzish bilan qanaqadir bir foyda olmoqchi bo'ladigan bo'lsa, demak Alloh jazoini o'zi bersin. Allohga topshiramiz bunaqa insonlarni, nima deymiz? Shohruh hakam keladigan bo'lsak, Asal Shodiyev keladigan bo'lsak, bizning hamkasblarimiz, bizning qadrdonlarimiz. Ular bilan bizani oramizdagi bo'ladigan bir do'stligini, nima deydi? Yaqinlikni, qadrdonlikni, jigarlikni biz bunaqa fitnachilar buza olmaydi. Bunaqa o'yinlarni yig'ishtirlaring. Boshqacha o'yinga o'tlaring. Hammaga rahmat e'tiboringlar uchun. Men to'g'risi bunaqa darajada noto'g'ri bir fikrlab qoladi deb o'ylamagandim. Ko'p odamlar ham haqiqatan ham odamlar hali juda bir omi ekanda hali ham xalqimiz. Hali ham anu o'zini mana kallasi, mana bir qisqa fikrlashi, bir kalta o'ylashi bilmadim. Xafa bo'lmanglar, lekin ko'pchiligingiz azgina narsadan xulosa qilib, bir taraflama xulosa qilib, qanaqadir bir rishenya chiqarib, kimdir ayblab, men tushunmadim. Mani qarg'aganlar boribdi, voy palonchi bo'lgan bir odam xotini. Astagfirulloh, men yana bir aytaman. Men hech qachon bir odam ayolligi nomahramga ko'zimni qir bilan ham, qalbim bilan ham qaramaganman. Bundan keyin ham shunaqa bo'ladi. Va shunaqa qaraganlarda ko'zini o'yib, jonini sug'urib olaman. Gapimga javob beraman. Ana axlatda tug'ilgan, hojatda tug'ilgan bir fitnachi isqirt har xil o'yin qiladiganlarni men onasi kimdan tuqqanligini bilmayman. O'sha mana shu gapimga kelib, o'sha fitna qilgan so'rab olsin. Men sen bilan shundoq gaplashib olaman. Hammaga e'tiboringlar uchun rahmat. Uzr, sal anaqa asabiylashib qoldim, sal nima qildim? Noto'g'ri bir fikrlarim bo'lsa, ming bor uzr. O'zingizlarga ehtiyot qilinglar, charchamanglar. Aytgancha, endi bu joy emas u, lekin biz baholisi ertaga bir insonga Allohim bergan bir nasib qilgan peshonasi yaltiragan insonga biz xonadon beryapmiz Toshkent shahardan. Yangi Novostroykadan xonadon beryapmiz. Nimani evaziga? Chunki biz ancha bo'ldi GIF boshlaganimizga shu bir haftacha bo'lib qoldi. Ertaga Xudo xolisa oxirgi kun inshaalloh harakat qilamiz. Ertaga bir yaxshi insonni peshonasi yarqiragan insonga shu kvartirani topshirishni. GIF'imizga qatnashinglar, sizlar ham g'olib bo'lishingiz mumkin. Men obuna bo'lgan barcha homiylarga obuna bo'lib o'zingizlarning uchta do'stingizlarning videoni ketiga belgilasanglar, Xudo xolisa sizlar ham xonadonlik bo'lib qolishingiz mumkin. Xudo xolisa. Joningiz sog' bo'lsin. O'zingizlarga ehtiyot qilinglar. Eng muhimi shu oila tinchligi. Hammani oilasi tinch bo'lsin. Alloh o'zi panohida asrasin hammangizni. Joningiz sog' bo'lsin. Mana bu videoni chiqarishga bir to'g'risi juda bir xijolatchilik bilan bir nima bilan nima deydi noqulaylik bilan iloji yo'q chiqarishga chiqaryapman. Ya'ni yana kovlayapti degan fikrlar bo'lmasin. Shohruh aka, bu hammasi meni bilasiz. Meni noto'g'ri tushungan bo'lsangiz bilmadim, lekin har doim sizga akamdek yaqinimdek qabul qilganman. Lekin bunaqa fitnachilarni o'yinini biz o'ynashimiz kerak emas, aka. Xudo xolisa hammasi yaxshi bo'ladi. Oilaviy baxt, tinchlik, xotirjamlik, hamma yaqinlarimiz omon bo'lsin.